Qolmanglar. Akalar, assalomu alaykum. Yangi yilga ajoyib bir yangiligimiz bor sizlarga. Yaqinroq keling. Bu tomon, Komsomolskiy tomondan kelganda chap qo'lda, bu tomondan, Azot Kirgili tomondan kelganda o'ng qo'lda keladi. Akalar, qisqaroq qilib tushuntirganda, manzilimiz Bahodir ota choyxonasini yonida. Motoris xizmatlarimiz bor, замена масла bor, yonida magazin bor, elektrik xizmatlarimiz ham bor. Hozir mana akalar elektrik akamiz bilan gaplashamiz. Xorbeylar. Uka, yaxshimisan, qalaysan? Ukam, mani profilimni nomidan kelganlarga скидка qilib berasanmi? Avtostil nomidan kelganlarga, aka, 30% скидка qilib beramiz hamma ishlarga. Gap gap. Gap gap. Besh tashlang. Akalar, qanaqa xizmat kerak bo'lsa, motorist xizmatimi, замена масла mi, magazinimiz ham yonida. Aqa-baqa yugurib yurmaysizlar, akalar. Qorninglar ochgan bo'lsa, arzongina Bahodir ota choyxonamiz bor. Bemalol kelaverasizlar.